Bir umr senlarni deb yashab keldik. Ey, yig'lama ya. Kinoga nimasiga yig'laysan? Man ketdim, mollarga qarab kelay. Bechorami taqpaqpacha. Bolalarning rohatini ko'raman. Qanday bo'lyapti? Yig'ladingizmi? Yo'q, e, ko'zimga bujik kirdi. Ye, qayoqqa? Echkiga o't olib kelay. Chevir o'zimi? Bilmadim. Mujik Salamatxon, mujik. A? Yig'ladingmi, erkak? A yo'q, e, bitta kinoga yig'lamayman-ku, dada. Voh voh voh. Ye. Ha. Ichim og'rib chiqib kelay. E, o'zbek qilasanmi ish qilib? Voh voh voh. Shunaqa ham yig'latayotgan kino bo'ladimi, onasini emsin. Bechora Ahmad vachchani xotiniga rahmi kelib ketdi. Ey, yig'lasak hammamiz yig'laylik, baribir ham yig'layamiz ko'chaga chiqib. Amitab, Amitab. Ya bo'ldi ya, sharmandalar. Ya 3 soatdan beri mayda qiynalib yotibman, kino ko'rib yig'laysan. Sumak botib ketdi. Sumak qulaydi, bolam. Nimasi qulay? Sumak ham tuvak ham to'lib ketdi. Undan ko'ra mana lalakuni yangi qatordagisini taqinglar. Buni sifati zo'r qilib ishlab chiqarilgan. Xomashyosi chet eldan olib kelinadi. Namlikni o'zida zo'r saqlaydi. Allergiya ham chaqirmaydi. Shundan taqinglar, davudga turib beraman. Turib bermagan mujik emas. Ye, o'lgirdim. Shu Amitabh Bachchan ikki burda manaqa non qo'ydimi yig'laysizlar? Onasini, shu kinoga yig'laydi bular, ey, bular. Lekin Rani Mukerji zo'r narsa ekan, ey.